یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، یک خنده کنه. Voy, otamni pullari bu ne sochilib yotibdi. Tavba qilsam. Voy opajon, qayningiz bayramga pullar bergandi. Sochilib ketibdi voy. Tavba. Pul berganmidi? Yig'ing, yig'ing pullaringizni, yig'ib oling. Tavba qildim. Pul ko'rmaganga o'xshaydi. Bergan bo'lsa 500 ming bergan, shuni sochib tashlab menga maqtanishini qarang. Tavba, shu o'zini 2 yildan beri maqtanib turadi. Hayitga ham, 8-martga ham sovg'a qildi deyaveradi. Voy, 8-martlaringiz bilan tabriklayman. Rahmat. O'zimiz baxtimizga o'zimiz omon bo'laylik. Mana sizga sovg'a. Hay, to'xtang olsin. Men sizga 50 minglik sovg'a beruvdim. Siz menga 10 minglik magazinda 10 minglik bokal berdingizmi? Man olib kerak emas sovg'angizni. ای غنچه دهان زیر ای دندان.